Так, hammaga assalomu alaykum yana bir bor. Yo bo'ldi. Сиденья ni qo'ldan kelgancha tozalangan, lekin rangida baribir ko'rinmaydi, dog'lari полностью ketgan. Просто rangi уже kuyib bo'lgan. Materialda adashganda. Так, sigaretnikim. Afsuski, hech balo qilolmaymiz. Gilamlar yuvilgan. Кстати, anavi Matizlarda hozir naryoqdan ko'rsataman. Mana bunaqa joyi osilib qoladi. Ko'pchilikda klipsasi sinib ketadi plastmassa. Buni ham to'g'irlab temirli klipsa tiqildi bunga. Bu yoqda ham shunaqa ahvol edi. Temir ko'rinib turibdi. Baquvvat temir tiqilgan. Крючок li. Mana shu yerda полностью klipsa yo'q edi, полностью ochilib yotuvdi. Hozir o'sha bitta barri qo'ysak bo'ldimi? Ishinglarga omad, xizmatlar bo'lsa bemalol aloqadamiz, charchamanglar.